Qorong'ulikni ham zo'r ushaveradi. Issiqlik, ya'ni quyosh tushganda ham quyoshning nurini 100% gacha bashni to'sadi bunda. Issiqlikni ham ancha miqdorda qaytarib beradi. Kondisionerni ham qo'ysa ham yozda ham juda ham yaxshi sovutadi. Tushunasiz? Buni qo'rayotgan bo'lsangiz, mana ishxonangizni tepadan tushsangiz bo'ladi. Alohida bo'ladi. Tepasi ham alohida bo'ladi. Xohlagan joyga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xonani, ya'ni svetini kontrol qila olasizlar, bemalol ko'tarasizlar. Oynadan ochilgandan bemalol tushirasizlar. Juda ham yaxshi. Ko'rsangiz bo'ladi.